Xullas, hammasini bajargandek ko'rsatib, ammo hech nima qilmaymiz. Besh baholarni olib o'qiyman. Kim bu bola? Bizni xo'rlashyapti. Bizni yomon ko'rishadi. Bu yerdan bosh olib ketamiz. Assalomu alaykum. O'tkazib erkin qarz berasanmi yo'qmi? Aka, salom alaykum bilasiz, birdan qarz so'rasiz. Rahmat, rahmat. Otangga rahmat. Yangi ulovga ko'z tegmasligi uchun ustidan un sochilgan, isiriq tutatilgan va ruliga zanjir o'tkazilgan. Hay, молодец. Hurmatdasiz aka, lekin мужик siz aka. Katta qo'l olib bergandek qaydiysan.